Uşbu haykel bu Amerika ordusu timsolidir. Aslında bu haykel menga qo'yilmagan. Bu haykel sizlarga qo'yilgan. Chunki Rocky har biringizda albatta yashaydi. Silvestr Stallone, amerikalik kinoaktyor, rejissyor, ssenarist. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar va Pensilvaniya shtati, Filadelfiya shahrida joylashgan Rocky Balboa haykalining oldiga xush kelibsizlar. Mana ko'rdingizlar, bu o'sha afsonaviy Rocky kinosidan bo'lgan haykal. Silvestr Stallonening haykali desa ham bo'ladi. Tepadan pastga yaxshilab e'tibor beringlar. Mana shu stoyka bilan bu yoqqa kelib, butun dunyo rasmiga tushishga harakat qiladi. 1982 yildan beri. Bu haykalning tarixi juda ham qiziqarli. Agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, u unchalik katta emas. O'zi nima bo'lgan? 1980 yilda Silvestr Stallone Rocky 3 kinosining syomkasiga tayyorgarlik qilayotgan paytda mana shu skulpturani Thomas Shipgaurdan zakaz qiladi va mana shu mashhur skulptor ushbu skulpturani bronzadan yasab beradi. Syomka tugagandan keyin Silvestr Stallone 1982 yilda bu haykalni Filadelfiya shahrini hokimiyatiga sovg'a qiladi. Natijada bu haykalni shu yerga o'rnatishadi va o'shundan keyin bu yerda ko'plab bahslar bo'ladi. Nimaga? Chunki bir tomondan hamma aytadiki, ayniqsa hokimiyatdagilar, nima keragi bor? Bu haykal nimaning ramzi? Bu hali odam tirik bo'lsa, Silvestr Stallone hali o'lib ketmagan bo'lsa, nima uchun bu haligi shaxsga sig'inishlar bo'lib ketmayaptimi? Deganda, mana bu yerda agar hozir sal yursak, demak, muzey bor. Filadelfiya muzeyi bor. Filadelfiya muzeyini direktori Dick Doran aytadiki, yo'q. Agarda mana shu haykal bo'lmaganda, bizni Filadelfiyada joylashgan badiy muzeyimizni haligi yaqiniga ham hech kim yaqinlashmagan bo'lardi. Lekin mana shu haykal orqali bu haykal tomosha qilganim turistlar keladi va bahonada Filadelfiya badiy muzeyini ham tomosha qilib ketishadi. Endi esa yuringlar, maslahatga bitta syurpriz tayyorlab qo'yganman. Bu demak, Rocky kinosida mashhur zinapoyalar esingizda 72 ta toshdan qilingan zinalar va o'sha zinalardan bosh qahramon o'sha Rocky Balboa rolini ijro etgan Silvestr Stallone har kuni yugurib atroflarda mana shu yerlarda bu kino olingan aytgancha butun kino shu yerlarda olingan va o'sha demak zinapoyalardan tepaga chiqadi va o'sha aynan zinapoyalardan chiqayotgan payti bu fragmentlar butun o'sha kinoda birinchi marotaba Steadicamda olingan edi. Mana endi esa Rocky kinosi olingan zinapoyalarga biz yaqinlashdik. Marhamat. Killer xuddi Rockyga o'xshab, Silvestr Stalloneiga o'xshab, mana shu zinapoyalardan tepaga chiqamizdi va eng tepasiga chiqib bo'lganimizdan keyin Silvestr Stalloneni aynan bu zinapoyalar bo'yicha bitta zo'r falsafiy gap gapirganda o'shani maslahatga e'tibor berishga harakat qilaman. Marhamat. Marhamat. Xuddi Rockyga o'xshab chiqib kelyapmiz. O'zi bu haqiqatan tarixiy joy. Amerikani E kanali bor. O'sha E kanalini versiyasiga ko'ra, aynan mana shu zinapoyalar butun dunyoda 101 ta, demak, kinolar olingan joylar bo'lsa, o'shalarning ichida 13-chi o'rinda. Qolaversa 1996 yilda Olimpiada Atlantada o'tayotgan paytda olimpiadaning estafetasi ham shu yerda davom etgan edi. Va Amerika Qo'shma Shtatlarining futbol milliy ligasini drafti birinchi marta 2017 yilda ochiq havoda bo'lganda aynan shu yerda mana shu draft ham o'tkazilgan edi. Mana marhamat. Bu yerdan boshlab Rocky chiqadi va
shu yerga qarab u to'xtaydi. Mana shu joyda. Kegirasa? Bu muzeyga qaraydi. Mana bu Filadelfiyaning badiiy muzeyi. Bilasizlar, hozirda yoshlar ayniqsa muzeylarga hali qiziqib yonib turgan paytlari yo'q, lekin o'sha demak, Silvestr Stallonening o'sha Rocky haykalini ko'raman deb kelishadi. Qolaversa, mana shu kinodagi sahnalarni ko'rishga harakat qilishadi va mana shu zinapoyalarning nomi ham Rocky zinapoyalari deb aytiladi. Shularni ko'rgan kelgan paytda bahonada mana shu Filadelfiya muzeyiga ham kirib chiqadi. Mana shunda. Endi esa Rocky filmda bo'lsa, mana shu joyda turgan. Va o'sha o'zini raqibi efilda bo'lsa, Apollo Creed bilan o'sha jangiga tayyorgarlik qilayotgan paytda Filadelfiya ko'chalarida yugurib yuradi va mana shu joyga chiqadi-da, uni xayolida shunaqa bir fikr bo'lgan, bu intervyularda ham aytgan, aytganki, Filadelfiya mana biz turgan joy. Bu shunaqa bir shaharki, bu yerda har bir omadsiz inson ham judayam katta muvaffaqiyatga ega bo'lishi mumkin, faqat bitta sharti bilan. Agarda u judayam ko'p o'zini ustida ishlasa. Mana bu yomon gap emas. Faqatgina men ozgincha to'g'rilab qo'yardim Silvestr Stallonening gaplarini, chunki nafaqatgina Filadelfiya, har qanday shahar, Toshkent, Nyu-York, London, uni farqi yo'q. Samarqand, Buxoro, Xiva, Andijon. Chunki menimcha odami o'zida bo'lgani yaxshi yoki yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? Mana shu savolimga iltimos javobni kommentariy sifatida ushbu videoni tagida qoldirsanglar, men juda minnatdor bo'lardim. Ya'ni aynan Filadelfiyada odam o'zini ustida ishlash kerakmi yoki o'zini tug'ilib o'tgan shaharda hammi? Chunki shaxsan mening fikrim, bu har qanday shaharda bo'lishi mumkin. Endi bittagina sizlarga niyatim bor, xudo xohlasa, sizlar ham Amerika Qo'shma Shtatlariga kelgan paytingizda albatta shu yerga, Pensilvaniya shtatiga, demak, Filadelfiya shahriga kelib, aynan Rocky Balboa haykalini shaxsan o'zingizlar ko'rish. Qolaversa, mana shu biz yurayotgan Rocky'ni, demak, zinapoyalari va orqamizda turgan Filadelfiya badiiy muzeyini albatta o'zingizlarning ko'zingizlar bilan ko'rsatar degan umiddaman va u narsa sizlarga yoqadi degan umiddaman. Mana shu muzeyning direktori Dik Doran yana shunaqa dediki, biz juda minnatdormiz Silvestr Stallonedan. Nima uchun? Chunki u orqali mana shu zinalar juda mashhur bo'lib ketgan, butun dunyodan turistlar kelib bu yerda rasmga tushadi va mana shu haykalni bizga sovg'a qilganligi uchun biz undan alohida minnatdormiz. Chunki Filadelfiya imijiga hali hech kim Benjamin Franklin davridan boshlab bunaqa zo'r sovg'a qilmagan edi. Endi Benjamin Franklinni bilasizlar, albatta, u prezident bo'lmagan, lekin Amerikani o'sha yaratgan ota-bobolardan biri va o'shlarga bir tarixiy inson bo'lganki, uni imzosi bilan eng Amerikani asosiy bo'lgan 3 ta hujjati imzo qo'yilgan. Birinchisi bu Amerika Qo'shma Shtatlari konstitutsiyasi, ikkinchisi mustaqillik to'g'risidagi deklaratsiyasi, uchinchisi esa bu Versal kelishuvi. Mana shunaqangi ajoyib Benjamin Franklin bo'lgan, mana shu yerdan Filadelfiyada o'zi birsar Amerikaning eng birinchi poytaxti ham aslida o'zi Washington emas, Filadelfiya bo'lgan. Hurmatli do'stlar, mana shu video sizlarga yoqdi degan umiddaman va iltimos, agarda mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Va agarda mana shu bizni videolarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, bizni kanalimizga obuna bo'lasiz degan umiddaman, ya'ni Mr. Otabek TV kanaliga. Mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. Uni shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, bizni kanalimizda yangi video bo'lgan paytda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi deb. Nima yaptirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda Pensilvaniya shtati, Filadelfiya shahrida Rocky Balboa haykali va Rocky'ni zinapoyalarida ko'rishganda, ko'rishguncha.